Bugun Grand ta'lim o'quv markazimizda Odinaxon Muhammad Sodiq bilan birgalikda suhbat uyushtirdik. Bu suhbatda Grand ta'lim o'quv markazimizning ayollari, xotin-qizlari, aynan tahsil olayotgan ayollarimiz ishtirok etishdi va juda sermazmun mana shu suhbat jarayonida qizlarimiz, ayollarimiz o'zlari uchun qiziqtirgan savollarni berib o'tishdi va mazmunli va o'ta o'rinli javoblarni olishdi ustozdan. Shu bilan bir qatorda ana shu tadbirimiz aynan ayollarni ilm olishga bo'lgan qiziqishlari, ilm olishga bo'lgan ishtiyoqlarini yana ham oshirishga juda katta bir turtki berdi deb o'ylayman. Tadbirimizda 100 dan ortiq tinglovchilarimiz ishtirok etishdi va o'zlari uchun ayollar uchun ilm olish qay darajada muhim ekanligi haqida juda ko'p ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Mana shu tadbirda ishtirok etganlari uchun ham tinglovchilarimizdan ham ustoz Odinaxon Muhammad Sodiqdan juda katta minnatdormiz va kelgusida aynan Grand ta'lim markazimiz bilan hamkorligimiz davomiy bo'ladi degan umiddamiz.